Assalomu alaykum ahli tomoshabinон, хуш омадем ба канали Маъмур Азия. Бо шумо Маъмурҷон Суванов. Имрӯз якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ. Дар ин видео съёмка кардем говои ширте, ғунаҷин, гӯсалаи ёши беоча. Видеоро то охирша тамошо кунем. Маъқул боша лайк монед, подписаться кардагӣ набошем, подписаться кунед. Видеоро сар кунем. Ғунаҷини ёш 5,5 ҳазор гуфтеста, бу муомила дора. Бозор 4400 нарх кардам. 5000 дея, бозор 4400 gacha narx qilyapti. Aka. Yosh g'unajinlar, buzoqchalar. G'unajinlar to'rtovi ham. Buzoqchalar. Bular 3,5 dan dedingizmi? 3000dan. 3000dan ha. Mana 3 tasi 3000dan. 3 ta g'unajin 3000dan. Mana bunisi 2600 mana. 2600. Mana setash 3000 ya, ish 2600. G'usala g'unajin. G'unajina yosh, g'usalaи mayda mayda. 2,5 ҳазори будай ҳар сешина. Бо муомила дора, бозор 2000 нарх кардааст. Г'унajинои ёш. На буқачаи ёш 4000 гуфтеста, муомила дора. Бозор чанд кард ака? Бозор 3500 нарх кардааст. На буқачаҳо 2700 бо муомила дора. Гӯсала буқай. И чанд ака? 2,5. Ёш 3,5. Ёш 3,5 ҳазори будай. Дута буқачаи 3,5 ҳазори будай. Иш 2,5 ҳазор ғунаҷин. Бозор чанди кард ака? Иша 2,200 карса, иша 3,100, иша 3,000. 2,200, иша 3,000, иша 3,100. Бозор нарх кардааст. Mana yosh g'unajin buqaga kelib turibdi. 5500 deyapti, yana savdosi bor. Bozor 4700 gacha narx qilyapti. Erkin akani moli. Mana yosh g'unajinlar 3200 dan, yana savdosi bor. Bozor 3500 dan, bozor 3200 dan narx qilyapti. Qandaysizlar aka? Bozor qanday bo'lyapti? Rossiyadalarga salom deb qo'ying. Salom, salom. Salom, Kamol. Salom. Na g'unajini bugiz, diniy mo bugiz bular 5000 guftesta, bozor 4600 narx kedesta. Ira. Isham 5000, bozor 4200 narx kedesta. G'unajinoy toza toza. Na g'unajinoy yosh. 43 birovardan aq xo'rpishda. 4300 ya bu muomila dora. Ha, arzon necha? Na g'unajinoy garantini. Molik joy aka? Mol ancha. Moli jilikul ha? Moli jilikul do'sti. Bozor chandi kad aka? Bozor 38 aka. Bozor 38 narx kedesta. Na g'unajin yosh zotor miyondaroz bilan karpa 5000 guftesta, бо муомила дора. Бозор 4600 нарх карда. 4600 bozor narx qilyapti yosh g'unajin. Na yosh g'unajin bunisi ham 4300 deyapti, yana savdosi bor. Bozor 3800 narx qilyapti. Necha bo'lyapti? Na bo'z g'unajin 3 oylik bo'g'oz, 3 oylik bo'g'oz 5500 deyapti, yana savdosi bor. Bozor 4800 narx qilyapti. G'unajin semo bo'g'oz bilan 5,5 ҳазор guftesta, bu muomila dora. Bozor 4800 narx qiladi. Yosh sigir 2 ta tuqqan ekan. Uchinchisiga 5 oylik bo'g'oz, ha? 5 oylik bo'g'oz 8,5 ming deyapti. Yana savdosi bor. Bozor 7400, 7500 narx qilyapti. 8,5 hazor, bozor 7400, 7500 narx qilyapti. Duta zoydaga 5 moh bo'g'iz seyim zoyda. Як гусалаи зотӣ Карпатбай 6000 гуфтеста, бо муомила дора, бозор 54 нарх када. Ма гови гарантини. Наи 6,5 гуфтеста, муомила дора, бозор 57 нарх када. На ғунаҷини ёш. Ина ғунаҷини Карпат зотӣ буда. Ояндадор 10000 гуфтеста, муомила дора, бозор то 8,5 нарх кадага. Карпат xunaҷин 10 ming deyapti, savdosi bor, bozor 8500 gacha narx qilgan. Mana bolali sigir, bolasi xunajin, 5-bolasiga bir kunga 10 litr suti bor. 15 ming deyapti, yana savdosi bor. Bozor necha qildi? 15 qildi, o'zim 18. 15 qildi bozor, ha? Bozor 15 ming narx qildi. 15000 bozor narxida, 18000 qilsa, sarbega 10 litr shir, panjim zoyt, gusalash g'unajin. Semiz g'unajin 3 ta to'qqan ekan. Hozir qisir 9000 deyapti, yana savdosi bor. 83 qildimi bozor? 73 74. Ha, bozor 74 gacha narx. Na g'unajini farbi seta zoydagi buda o'zi qisir 9000 kutesta 73 ra narx qadar. Buna bolali sigir 5-bolasi dedingizmi? 3-chimi? 4-bolasi. 4-bolasi ho'kizcha. Ho'kizcha. 4-bolasi ho'kizcha. Suti 8-9 litr suti bor. 13 ming dedingiz, ha? Ha, 13 ming deb. 13 ming deyapti. Bozor 11 minggacha narx qilyapti, shundaymi? Bozor 11 minggacha narx qilyapti. 8-9 litr suti bor mana. Bir kungami, bir vaqtgami? Bir kunga. Bir kunga 8-9 litr suti bor.